Ena, menga kelin topib qo'ydingizmi? E, aqabaqa chiqmasam. Nega? Hay, o'tirishim bo'lsa. Ye. Nechiga kirdingiz, ena? 95. 95. Qachon endi kelin topasiz menga? 94. Yangi yil keladi endi, ta 15 kundan keyin. Ne 95 ga o'taman. Shunaqa. Inshaalloh. Hammamiz enamizni yoshga O'sha meni kirgizib. umrimdan bersin sizlarga ham. Aytganingiz kelsin, aytganingiz kelsin. Turab. E, siz uni buni qo'ying. Ha? Qiz topib qo'ydingiz menga? Ha, shunaqa demadi-ku. Bu tillar. Ena, hozir qanaqa qizlarga uylanish kerak? Sodda bo'lsin. Hop, Sal ena otani hurmat qiladigan, hop. ko'chada hangama qiladigan, ko'p turmaydigan, imonlik, ibollik O, ana, ana, ana. qizlardan bo'lsa Hop. yaxshi. Shunaqasidan olish kerakmi? A? Ana shunaqa siz aytgandaqasidan olish kerakmi? Shunaqa imonli, kamgabroq odamdan olish kerakda. Shunaqa kamroq Ena gapirib. otasi ham sal xudolarni ham hurmat qiladigan, izzat qiladigan bir-birini. Har zamonda bir kelsa ham yaxshi bo'lib ketib, yaxshi bo'lib ketib yursa yaxshi. Shunaqa qizlar bo'lsa, aloqaga chiqib yuboringlar, qidirilyapsizlar. Endi anavi qishloq ichida.